O kim edeyin ozi? Sanchi. Men maftun axir. Odam bo'lib qolding-da endi. Uy, mashina. U hammasiga manoqimni erishding. Men o'qishga kirdim. O'qishga Toshkentga borarmish. Bola narsaga o'qib nima bor? Elga teksin undan ko'ra. Toshkentga borgan qizlar o'zgarib ketyapti, ko'rib yuramiz. Toshkentni pishirib qo'yibdimi? Er o'qigan bo'lsa bo'ldi-da. Ota-onasiga ham hayronman shu qizni. Qani qizim, tura qol. Yaxshimi? Kastingda o'tdingmi? O'tdiz. Faqat qo'lingni ber. Senga ishonaman, sen eplaysan qizim. Birgalikda. Hammaga rahmat. Sizlarni yaxshi ko'raman.